Assalomu alaykum, hurmatli avtomobil ishqibozlari. Bugun sizlar bilan Nexia'lar ko'ramiz, narxlarini, ya'ni eng qimmat sotilayotgan Nexia'lar narxlari bilan tanishamiz. Bu Nexia bir bo'lishi mumkin, 2, 3 farqi yo'q. Asosan ko'proq tuning qilingan qimmat narxdagi narxlanayotgan Nexia'larni birma-bir ko'rib chiqamiz. Xo'sh, bu uchun avto e'lon ilovasidan foydalanamiz. Viloyat Toshkent shahar va Toshkent viloyatini tanlaymiz. Marka Chevrolet. Nexia'ni belgilaymiz. Narxi kamida 7000 dollar bo'lishi kerak va undan yuqori narxlardagini ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Xo'sh, Nexia 2 bor ekan, 9000 dollarga. Prostatec Nexia 2 ni shuni 9000 dollarga chiqib olmasa kerak. Nimasi bor ekan? Hech narsa qilinmagan. Ha. Ko'tarib qo'yilgan Nexia 5 probek, lekin baribir ham arzimaydi. 7000 dollarga shunaqani topsa bo'ladi bemalol. Asosan shu rasxod qilingan Nexia'lar ko'rishimiz kerak. Mana bu Nexia 3 bor ekan, 8,5 ming dollar. Yili 2017-yil ishlab chiqarilgan, 45 ming kilometr yurgan, gaz o'rnatilgan. Orqa stop Mers stop qo'yilgan orqada. Orqa farlar. Bu saka diski shekilli, diski. Saka diski qo'yilgan. Boshqa rasmlari yo'q ekan. Salon qilinmagan, demak, faqat diskga qo'yilgan va orqa stop almashtirilgan. Mana, hop, R16 diskga 16 lik diskga qo'yilgan, Mers stop qo'yilgan fara va Gulshtil qo'yilgan, orqa oyna tonirovka qilingan, yomg'ir to'sqich va tumanka qilingan, LED tumanka qo'yilgan. Chiqol taqilgan, 90 talik gaz balon qo'yilgan ekan va 2020-yil ishlab chiqqan. Ha, 2020-yil qo'yilgan bular, yili 2017-yil ishlab chiqarilgan bu mashina. Realni oladiganlar telefon qilsin deyshibdi. Telefon raqami 90lik kod bilan 322 28 56. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Nimaga bunday kam Nexia'lar bu yerda? Xo'sh, demak bu yerda Nexia kam. Avto e'londa Nexia kam qo'yilar ekan. Mana 10 ming dollarlik Nexia 3dan 1 ko'raylik. Keyin OLX'ga o'tamiz. OLX'da ko'p bo'ladi unaqa Nexia'lar. Nexia 3 2020-yil ishlab chiqarilgan, benzinda turibdi. 6000 km yurgan, 10000 dollarga arzimaydi. Kimgadir yoqqan bo'lishi mumkin. Mana telefon raqamini ko'rsataman. 99lik kod bilan 850 52 22 va 98lik kod bilan 350 362 52 22. Avto e'londa OLX'ga nisbatan mashinalar kam shekillida. Hozir OLX'ni ko'ramiz. Nexia. Filtr. Dollarda kamida 7000 dollar. Toshkent viloyati, Toshkent shahridan qidiramiz. Mana bu yerda bor ekan, mana. Nexia 1 sotiladi 10400 dollar. 2012-yil ishlab chiqarilgan. Leasingga berilar ekan. Nimasi 10000 dollar buni? Buni ko'rmaymiz ham, arzimaydigan. 5000 dollarlik Nexia 10000 deb o'tiribdi. Mana bu yerda. Xo'p, Nexia 3 bor ekan, Euro variant 2-pozitsiya.
8650 dollar aytilyapti narxi. Mana faralar görüşürüz mümkün. Mana orqa stoplar mer stop qo'yilgan. Salon Malibu rul mers bar qo'yilgan. Mers deflektorlar. Bo'ldi. Mana shular qilingan. Narxi 8650 dollar, yili 2017-yil ishlab chiqarilgan. 75000 kilometr yurgan probegi. Shunga qilingan ekan. 4-pokoleniya gaz qo'yilgan. Telefon raqami 90lik kod bilan 959 11 56. Xo'p, yana ko'ramiz. 10 ming dollarga Nexia 3 4-pozitsiya. 2020-yil ishlab chiqarilgan, 1900 kilometr yurgan. Yangi ekan. Bir qo'l haydalgan. Avtomat korobka. Holat ideal holatda turibdi. Kreskasi toza. Telefon raqamini ko'rishdan oldin rasmlarini ham ko'raylik. Hech narsa qilinmagan, shunday chiqqan, shuni qo'yilgan, salondan chiqqan ish turibdi. Nomeri 97lik kod bilan 460 19 29. Nexia 3 avtomat korobka lizingga berilar ekan. 10500 dollar aytilyapti narxi. Yil 2019-yil ishlab chiqarilgan, 70000 kilometr yurgan. Benzinda gaz o'rnatilmagan, holati ideal holatda. Mana ko'rinishi mokra asfalt ekan rangi. Boshida kamida 3000 dollar berish kerak ekan, qolganini gaplashamiz deyilyapti. Navoratlari bor. Mers deflektor qilingan. Salon aquaprint qilingan, pioner magnitofon qo'yilgan, kolonka usulli til va sambuferlar qilingan ekan. 906 pult qo'yilgan va 4-pokoleniya gaz qo'yilgan. Telefon raqami 94lik kod bilan 648 36 36. Faqat Nexia 3 ekanda, Nexia 2larni ham ko'rish kerak. Ha, mana navorat qilinganini ko'rsak bo'ladi. Nexia 3 saka diskga qo'yilgan, faralarga harajat qilingan, rangi qora. Bitta rasmi bor ekan. Yili 2019-yil ishlab chiqarilgan, 39000 kilometr yozilgan. Probegi 110 million so'm aytilyapti, ya'ni 10600 mi 10700 dollarda. Bunni navorat qilingan deganda, lekin hech qanaqa rasm yo'q, boshqa bir dona rasm qo'yilgan. Hech qanaqa udari, petnosi yo'q ekan. Bir qo'l haydalgan. Telefon raqami 90lik kod bilan 001 05 04. Suroshni sotiladi Nexia 2. Qani ko'ramiz. Rasmini ko'raylik. Rangi oq. 1.6 motor. Gidravlikasi bor, konditsioner yo'q ekan. Benzinda turibdi mashina. Hech narsa qilinmagan, radnoy, bir qo'l haydalgan, 34000 kilometr yurgan. Yil 2015-yil ishlab chiqarilgan. 7300 dollar aytilyapti. Kraskasi toza, probegi halol, realni oladiganlar telefon qiling, kelishtiramiz narxini deyilyapti. Telefon raqami 90lik kod bilan 966 48 78. Xo'p, Nexia 3 sotiladi. Salon chiroyli qilingan ekan, bir ko'raylikchi.
Bölüm 8800 dolar 2017 yılı işlep çıkarılgan 39.000 kilometre yürüyen prabege benzinde halatı alo halatı salon bejvi kılıngan rengi ok signalizasyon Starline padarık deyilgen soğuklaşırken avtomat korobka. Telefon rakamı 93'lük kod bilan 181 82 81. Keyin ko'ramiz. Faqat Nexia 3 ekanda. Nexia 2'ler bo'lsa kerak. 8200 dollarga срочно sotilar ekan. Nimasi bor edi buni? 8200'ge. Bitta mana audio sistema almashtirilgan, qolgan hamma joyi radnoy turibdi-ku. Kolonka Kenwood qilingan ekan. Kenwood usuli til qo'yilgan. Bir qo'l aydalgan holati alo holatda 15000 km yurgan probega 2015 yil ishlab chiqarilgan. Donus motor. Hiç kanaka udarı petnosu yok. Salonu toza. Kraskası hem toza. Mejigar pult ornatilgan. Evakuator poli qilingan. Laminatsiya salon. Salon laminatsiya qilingan. Konditsioner bor. Super salon ekan. Telefon raqami qanday edi? Mana ko'raylik. Nomeri 99lik kod bilan 840 46 92. Bir vaqtlar navorot qilingan Nexia'lar ko'payib qolgan u. Kamayib qolgan. Nexia 2 2015 yılı ishlab chiqarilgan rangi oq. Donus motor, Lacetti rol qo'yilgan. Super konditsioner. Toza mashina holati ideal holatda 17433 km yurgan probegi. Full lüks pozitsiyasi 2021 yil haydash boshlangan. Yangi narxini ozgina o'tib beramiz, deyapti. Nomeri 90lik kod bilan 027 82 97 7000 dollar 7200 dollar aytilyapti. Xo'sh, faqat Nexia 3, Nexia 3, Nexia 3. Buncha ko'p Nexia 3'ler, Nexia 2 deb qidirish kerak ekan. Baribir. Mana bor ekan-ku. 8000 dollarga Nexia 2 sotiladi. 1.6 motor, 4-chi pozitsiya, polni full konditsionerlik tuning qilingan. Mana orqa shoxlar qo'yilgan, orqa qanot. Diskalar ham o'zgacha. Lekin sal oshirib yuboribdi. Orqadan ko'rinishi mana oldi tarafi. Sal bachkana bo'lib ketibdi. Tuning bilan tuningda ham farqi bor-da, sal did kerak-da bu narsalarga. Salon qanaqa? Malibu rul. Pioner magnetofon, Malibu richak, chihol taqilgan.
video registratori bor. Kondisioner, gidravlika, 1.6 motor. Bu zavodsku, akkumulyatori ham yangi. Sal bachkanroq ekan. Xo'p, 2015-yil ishlab chiqarilgan, 65 ming kilometr yurgan, bir xil haydalgan. Ko'p narsaga rasod qilib tashlagani, faqatgina sal did bilan qilinmaganligi uchun yarashmabdi. Telefon raqamini ko'ramiz. 93li kod bilan 509 68 98. Hop, 7000 dollar. Yok ekan da. Nexia'nın özünü görelikçe Nexia bir deyip görelimiz. $8500 dolarga ya kerekmez. $7200 dolarga avtomat bu qanaqa bo'lar ekan bu? Mokro asfalt Nexia 2 saka diskalar qo'yilgan. Balonlar ham Cherokee'ga o'xshayapti. Ma'lum rul qo'yilgan, audio tizim almashtirilgan, avtomat korobka ekan. Nexia 2. Mana chiqol sideni almashtirilganga o'xshaydi. Boshqa avtomobilda sidenasi qo'yilgan, Lacetti bar o'rnatilgan. Xo'p, motor 1.6 motor. Gidravlikasi bor, kondisioner yo'q ekan. Delkor yangi akkumulyator qo'yilgan, benzinda yuribdi. Uni saka diskasi, balonlari ham yangi holatda. Polni shumka qilingan. 2015-yil ishlab chiqarilgan, 183 ming kilometr yurgan probegi, holati a'lo darajada, bir qo'l haydalgan. Endi ko'ramiz. Avtomat korobka, Lacetti avtomat korobkasi qo'yilgan, Lacetti sidena qo'yilgan, Lacetti bal, Malibu rul, Lacetti bar qo'yilgan, Malibu rul qo'yilgan, spoiler, Samurai kruговой, pult mejgar, Pioner magnitofon, Alpine kolonka, orqa va oyna tonirovka, fara tonirovka, fara led diod, BMW model qilingan ekan, Bluetooth sistema qilingan. Va diskasi 15'lik Cherokee diska balon qo'yilgan. Toshkentda telefon raqami 91'lik kod bilan 561 10 00. Yana chiqib qolsa kerak shunaqa variantlardan. Nexia 1'lerde en böyle ardı şunaqa tuningler. Man Nexia 3'ü görəmiz. 10.900 dolar. Yangi maşına, yani probeg 0. Yeli 2020 yılı işlep çıxarılgın. Mana salon. Rasot qilingan. Audio sistemi özünüki. Rul, Malibu rul. Taşqarısıdan. Taşqarı radnoy. Sidenalarım radnoy. Tushunmadim. Har xil avtomobillarni qo'yilgan shekilli berdi. Nima sababdan? Ko'ramiz. Nima deyilgan bu yerda? Ha, bu leasing berilayotgan ekan. 1 yildan 5 yilgacha. Nima degan? Avtomat Nexia 1 kunda olib chiqib ketsa bo'ladi, bitta qoldi. Ha, bu leasingga beriladigan firma. Xo'p, telefon raqami 90'lik kod bilan 131 00
18 telefon qilasizlar. 8300 dollarga Nexia 1 sotiladi. Nimasi 8300? Yana prostoy ekan. Xo'p, yil 2007-yil ishlab chiqarilgan, 270 km yurgan, holati a'lo holatda, ikkinchi qo'l. Nexia 2000 hammasi ko'rdik. Nimalar qo'yilganini ko'rsanglar bo'ladi dedi. Hech narsa qo'yilmagan-ku. Oddiy Nexia 1. Salonda ham ko'rsatishmagan. Telefon raqamini ko'ramiz. 97-lik kod bilan 720 66 60. Nima uchun nomerni yozdim? Telefon qilib mashinang bu pulga arzimaydi deyish uchun. Mana bu 10 ming dollarlik Nexia'ni ham nomerini aytasizlarga. Bu Nexia'ni ustiga yana bitta Nexia qo'shib beradimikan yo'q? 10 ming dollarga olganingizdan keyin nomerni aytaman. 93lik kod bilan 804 22 88. Xayr, salomat bo'ling.